Assalomu alaykum barcha qadrli kanalimiz a'zolari. Sizlarga bugun mana juda ko'pchilik oxirgi paytda mendan so'raydi, Koreyada tarvuz ishi qanaqa bo'ladi? Qancha tushursa bo'ladi? Nech pul topsa bo'ladi? Shu savollarga hozir javob berib o'tkazishga harakat qilaman. Bugun birinchi ish kunimiz, 20-aprel kuni. Mana bugundan ish boshladik, xudo xolasa, yaxshi niyat qilib. Juda ko'pchilik so'rayapti-da, aka tarvuzga chiqsam bo'ladimi? Ayniqsa shu Koreyadagilardan juda ko'pchilik Telegram, Instagramdan ham yozadi, aka men zavodda ishlayman yoki studentman. Shularga hozir qo'limdan kelganicha javob berib o'tkazishga harakat qilaman. Agar sizga tayinli ishingiz bo'ladigan bo'lsa, bironta zavodda tarvuzni o'ylab, shu 2 oy, 3 oy yoki 4 oyga chiqib olmaganingiz yaxshi. Keyin hammani ham o'zini holatiga qarab avvalambor o'zingizga ishonib, tarvuzda ishlay olaman deydigan bo'lsangiz, bemalol tarvuzda ishlab pul qilishingiz mumkin. O'rtacha mana hozir aprel oyida boshlangan bo'lsa, sentyabrga yaqin tugaydi. Shu oylarda ichida o'rtacha oyiga 5000 atrofida pul topsa bo'ladi. 4000, 5000. O'tgan yil yaxshi bo'lmagan. O'tgan yil oyiga bir 4000 dan tushgan, 3 oycha ish bo'lgan. Ha, undan oldingi yil jinda ko'proq bo'lgan. Endi bu yil qanaqa bo'ladi? Xudodan. Shuning uchun sizlar yaxshilab o'ylab ko'ringlar. Tarvuz ishi ham o'ziga yarasha qiyinchiligi bor, oson tomoni ham bor. Mana misol uchun bugun 2 soatcha ishladi, 300 ming so'm topdik. 300 ming endi so'mda emas, albatta fondda 300 mingni 4 kishiga bo'ladi. 75 atrofida tushadi, 70-65 dollar atrofida desam to'g'ri bo'ladi hozirgi kunda. 65 dollar atrofida shu 2 soatda topsiz bo'ladi. Ba'zida bir 10 soatlab ishlab ham 100 dollar topishingiz mumkin. Ba'zida 10 soatlab ishlab 400-500 dollar ham topishingiz mumkin. Endi 500 dollar juda ham qiyin-ku, bir 300-400 dollar topishingiz mumkin 10 soat, 12 soat ishlab. Shunaqa tomonlari bo'lib qoladi. Keyin tarvuzda yomg'irmi, quyoshmi, hech qanaqa havoga qaralmaydi. Mashinada sajan telefon qiladi, bugun ishga chiqishasan deydi. Tamam, shun bilan ishga chiqib ishlashni boshlaymiz. Hozir sizlarga videoda oxirida yana ko'rsatib o'tkazishga harakat qilaman, qanday qilib qiyilgan, qanday qilib yuklayapmiz, bularni ko'rsatib o'tkazishga harakat qilaman. Sizlarga aytmoqchi bo'lgan narsam yana bitta narsasi, eng asosiysi shuki, juda ko'pchilik arzon ishchilar bo'lib chiqishib olyapti. Misol uchun biz o'tgan yili 400 dan urgan katta mashinamizni 280 dan urishgan. Mana bu yil ham 4 ta 5 ta joyga telefon qildik, narxlarni bilish maqsadida ishga taklif qilishgan joylarga. O'tgan yil ishlagan ekansiz, bizni ishlang deb ba'zilar telefon qilganidan ham gaplashib, o'sha katta mashinani biz 400 dan uradigan bo'lsak, ular 280 dan. Mana o kichkina mashinani 150 dan uradigan bo'lsak, ular bo'lsa 70 dan, 65 dan ham urishyapti. Sal Koreyada kelib ishlayotganinglarda o'zingizlar sal qadringlarni ham bilinglar. Ne to'lki o'zingizlar qadringlarni, hammani ham qadrini tushirib yuborasizlar. Shu arzon ishlayotganlarga tegishli bu gap. Shuning uchun hamma yo'lda hisob-kitob qilib, agar siz tarvuzda ishlamoqchi bo'lsangiz, tarvuz sezonida pul qilmoqchi bo'lsangiz, birinchi so'rab surishtirib oling. Narxlar qanaqa, qayerda qancha to'laydi? Arzon joyga borib olsangiz, bir hafta ishlaysizda, qarab ko'chadagi pul bilan bir xil bo'ladi, o'zingizni qiynab-qiynab qaytib ketib yuborasiz. Shuning uchun avval yaxshilab o'ylab, komandadan yaxshiligini so'rab, eng asosiysi komanda. Komandada bir kishi ishlamadimi, o'sha hamma yo'q orqaga tortaveradi. Shuning uchun komanda zo'r bo'ladigan bo'lsa, unga qarab tur ishni tortib ketaveradi. Bir kishi sal qiynalgan paytda 3-4 kishi tortib ketaveradi. Lekin hamma bir xilda tortish kerak. Mana bugun ham ertamanda ishladik, mana kiyimlar уже tellashga o'tgan. Nimagaki issiqxonani ichi anchagina issiq bo'ladi. Tashqari sovuq bo'lsa ham, ichkaridan yomon tomoni tellab-tellab tashqariga sovuqqa chiqishga to'g'ri keladi. Hozir sizlarga kamerani aylantirib, qisqa ko'rsatib o'tkazishga harakat qilaman. Mana hozir ko'rib turibsizlar, tarvuzni sherigimiz otayapti, tepada yuklayapti. Shuna qilib kichkina bongo 1 tonna 200larga yuklayapmiz. Bir narsani aytib o'tkazmoqchiman, shunga yaxshilab ahamiyat beringlar. Hozir mana 3 ta havuzdi bir, 2, 3-sini 3 ta havuz, hisobda 2,5 ta havuz bilan 2 ta mashinani to'ldiryapmiz. Bu kichkina mashina 150 dan bo'lgan chog'da ham 300 topildi. Shu 300 ni hisobda 2 soatda bemalol urib qo'ydik. Bu boshliq. Mana boshida 40 olamiz.
40'ta yan tiçe, iyice degen üsulları var. Bana ülkemiz yüklü yaptı. YouTube için mahsus ki. Görüyorsunuz, pasta 6'da tarvuz yüklenedi, tepesi de bana 12'de yüklenedi. Cami böyle 26'da tarvuz yüklü yapıp çıkıladı. 26'da tarvuz bana. Görüp durgen ilerdi. Bugün birinci iş günümüz. Juda ko'pchilik qiziqqanlarga ma'lumot berib o'tkazaman mana 100 metrli havuzdan. Bu havuz 100 metr chiqmaydi, 180 metr atrofida. Havuzni olib chiqishni boshladik. Birinchi ish kuni. Qishi bilan hali sheriklar to'xtamagan, boshqa timlar ishlagan, boshqa jamoalar. Biz mana dam olib endi ishga chiqdik. Bundan buyog'iga 4 oy ish bo'ladi. Juda ko'pchilik so'rayapti. Aka nima qilay, chiqaymi, chiqmaymi? Zavodimni tashlab chiqishimga to'g'ri keladi. Ba'zilar bir ishlab ko'ray deydi. Yaxshilab o'ylab, keyin chiqqaninglar yaxshi. Nimagaki ba'zi joylar biz 400 mingdan urayotgan mashinani 280 mingdan ham urishyapti. Biz mana 150 mingdan urayotgan mashinani 70 mingdan urishyapti. Ba'zi bir shustri akalar chiqib ketgan. O'zi ishlamaydi, faqat shu pul olib yotadi. Birinchisi boshliqdan bitta karis ish oladi, undan keyin u ish oladi, keyin brigada yig'adi. Brigadada nech kishi bo'lishdan qat'iy nazar, hamma bir xil ishlash kerak, qattiq ishlash kerak. Misol, bir kishi orqaga tortdimi, hech kim ishlagisi kelmay qoladi. Shuning uchun eng asosiy jamoaga bog'liq bu yerda ham. Jamoa zo'r bo'ladigan bo'lsa, ish zo'r ketadi. Jamoa uje yaxshi ishlamayaptimi, ish to'xtaydi. Mana bu tiycha kesilish usuli. Xuddi shunaqa qilib kesib, yuklab olib chiqamiz. Bugunga qisqa bermoqchi bo'lgan ma'lumotim shu edi sizlarga. Hozir qisqa ko'rsatib o'tib ketdim. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar. Sizlarga to'liqroq ma'lumotlar berib o'tishga harakat qilaman.